Tuya qo'yib tuya ye. Man ammam meni tanaga suyaman. Voy, chiqmayapti-ku. Bu yog'imchi Ana, mandan bo'yaman. buni qayerga suradi? Eding. Endi uni man ko'zini yoniga suray. Mana bunaqa Nima bu oti? Tanaka. Tanaka. Ko'zimni tiqib olmaysanmi ishqilib? Tiqib qo'yaman. Yo'q, tiqib olma. Berma, o'zim surib beraman buni. Ho'kiz, o'zim suyaman keyin. Bunaqa suyolmayman. Ko'ziga tiqib qo'yaman-da. Zo'r chiqyapti ekan yuzi. Ana. Bu ketadimi? Ketadi. Olgansiz bunaqa pomadani. O'zimdan. Hamma yoq yigit topyapti sanam. Ammamga qilgan makiyajimiz tayyor. 1 dan 10gacha bahoyab kommentariyaga yozib keting. Mani videomni yana ko'rish g'oyasiga push minusini ham qo'yib keting. Подписка bo'lish ishiga chiqmasin.